Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Mana Zubr 196 mini traktorchamiz bor, sotildi, 2 balon. Vodilga sotildi. Akamiz olib ketishyapti mana. Chiroylab yuklab chiqarib beryapmiz Laboyga. Kimga shunaqangi zubrlardan kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz Qo'qonda Saxiy do'konida bo'ladi. Mana ko'raverasizlar. Komplegida akalar frezalarini, mana freza pluglari, sidinalarini qo'shib beryapmiz. Bir korpusli pluglari, frezalari komplektda qo'shib beriladi. Ключlari bo'ladi, keyin прицепнойлari qo'shib beriladi akalar. Mana yuklab chiqarib berdik. Kimga shunaqa texnikalardan kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Undan tashqari har xil motobloklarimiz, rablikalarimiz, kimga nima kerak bo'lsa topiladi akalar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz Qo'qonda Saxiy do'konida bo'ladi.